Men hazır bandman. Numa gap biz bosa signaldan keyin qoldiring. Alo. Alo. Alo, sen yaxshimisan? Senga rosa telefon qildim. Bir ikkita gaplar bor edi senga aytadigan. Lekin topolmadim seni. Esingdami? Seni birinchi marta ko'rganimda har xil narsalarni so'ragandek bo'lib, senga tikilib qarab turardim. O'shanda ey Xudo, shu qiz ketib qolmasin deb so'raganman Xudodan. Ismingni bilgim kelgan, sen bilan gaplashgim kelgan o'shanda rasali. Telefonda gaplashganingda ko'zlaring bilan menga, osmonga, o'tgan ketgan odamlarga qarardim. Seni ko'zlaring dunyodagi eng chiroyli ko'zlar. Qo'llaring nozikkina, har bir harakating o'zingga yarashib turadi. Men haqimda so'raganingda xursand bo'lib ketganman. Ichimda ozgina senda umid borligini. Seni o'chirayotgan kunimni hech qachon unutmayman. Men sen uchun borimni beraman. Men sen bilan har qancha yo'qchiligi ichida olaman. Lekin seni bunga tortishim sen uchun javob berishim noto'g'ri. Seni uchratgan kunimni hech qachon unutmayman. Hech qachon unutmayman. Hech qachon unutmayman. Hech qachon Men uchun kurashmadi, meni boshqalarga berib qo'yibdi deb o'ylab, mendan nafratlanma, iltimos. Men seni o'ylayman faqat. Chunki sen dunyoda eng baxtli inson bo'lishing kerak. Seni xafa qilgan bo'lsam, meni kechir. Meni rostakam yaxshi ko'rsang, menga yordam ber. Baxtli yasha, o'shanda men seni ko'rib yashashga intilaman. To'yim bo'yapti, shov deganingda xotirjamligingni ko'rib, xursand bo'ldim. Chunki tushundim, ota-onangga yo'q desang, seni yomon qiynashadi. Buni mendan yaxshi bilasan. Hamma ota-onaga farzandini baxti kerak. Ulasan o'ylab baquvvatroq joyga berishdi. Ular uchun sevgi o'z yo'liga. Hayot bo'lsa o'zing bilasan qanaqaligini. Sen hech narsaga muhtoj bo'lmasdan yashashing kerak. Men oyoqqa turgunimcha hali bor. Men seni hech qachon unutmayman. Yuragimda, ko'z oldimda bo'lasan har doim. Sen shuni bilib qo'y. Hech qachon unutmayman. Men seni bir umrga sevaman.